Assalomu alaykum akalar, hammaniga. Hop. Diskalarimiz keladigan bo'lsa, diskalarimiz barcha turda bilan ekib qo'yganmiz. Yo'q bo'lsa, zatkan stilligisini chaqirib beramiz. Yaxshi sifatli xizmat qiladigan. Damas, Ticoga tushadigan elegant diskamiz. Damas, Tico, Matizlarga tushadigan Optra diskamiz. Optra ham o'zi o'ta go'zal turadigan, garantiyali, sifatli bo'ladi. Bu Kobel diskamiz, bu Gentra diska, yana Kobel diska 13 Jigulich okalar bilishadi, buni bilganlar biladi, bilmaganlar bilmaydi. Jigulida 13 yevro diska deydigan narsa. Hop, Damazga qo'yadigan bo'lsa, operator baroq qilib kelgan Damaz diskani ko'rsatadi xalqqa. Damazga 13 diska qo'yadigan okalar yuki bilan грузовой ko'proq yurishadigan okalar mana 13 yevro diskani qo'ysa, birga bir bittada o'ziga родной holatda bo'lib tushadi. GP pretenziya qilmaydigan, sifatli bo'ladi. Garantiyalar bilan qilib beramiz, xudo xohlasa. Keyin diska olsam, mana diskalarimiz borda, jigarlar. Diskalarimiz o'zi прямо Damazga tushmaylan, elegant hol. Elegant bilan birga tushadigan mana flansdan ham olib kelib qo'yganmiz sizga, jigar. Flansni ham baroq olib kelgan operator. Haqiqiy temirligi. Chugurligi bor, chugurligi bo'lmaydi. Buni ham garantiyali bo'ladi. 80 100 ga chiqsangiz qaltiratadiganlar bo'ladi. Bo'sha qaltiratmaydigan sifat yaxshi. Bu diskalarimiz keladigan bo'lsa, diskalarni ham muddatli to'lovga ham qilib beramiz, naqd pulga ham qilib beramiz. Inshaalloh narximiz hijolat qildirmaydi. Bu yerda o'luvni qimmat qilib qo'yamiz, bu yerda o'zini degan gap bo'lmaydi. Narximiz xudo xohlasa kelishilgan holatda kelasiz, tepasiga turib baraka qilasiz, olasiz. Manzilimiz keladigan bo'lsa, Yangiqo'rg'on center. Mo'nja soliq binosini yo'ni. Murojaat uchun telefonlarimiz 93 366 4 0 90 596 4 8. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz, jigar. Shuni oladigan insonga jo'natib qo'yib, shuni qidirib, shaharga tushib, qanaqa diska qo'yayki, qanaqa balon qo'yay, qanaqa akkumulyator qo'yaman deb yurgan okalar bo'lsa, jo'natib qo'ysangiz, sizga ham yaxshi bo'ladi, bizga ham yaxshi bo'ladi. Sizlar orqali bizni ham savdomiz yaxshiroq bo'ladi. Xudo xohlasa yaxshi sifatli narsa bilan sizlarga olib kelishga harakat qilamiz. Shaharga tushib, olib chiquvdim degan gap bo'lmaydi. Shu yerda oyog'ingning tagida turibdi, jigar. Kelasiz, olasiz, kafolatli qilib beramiz. Jigar, somon pirish narxi nechi pul bo'libdi? Aloqa chiqib aytavering. Street. Wonder.